O'zbekiston Xitoyga gaz eksportini to'xtatgan bo'lsa ham, Xitoy O'zbekistondan gaz importini to'xtatmagan. Ya'ni ikkala tomon berayotgan ma'lumot o'rtasida yana jiddiy farq yuzaga keldi. Bu farq ayniqsa bizning hukumatimiz uchun noqulay vaqtda o'rtaga chiqqanini aytish kerak. Gap shundaki, dekabrda amaldorlarimiz gaz o'zimizga yetmayapti, shuning uchun uni chetga sotishni 100% ga to'xtatganmiz deyishgandi. Statistika agentligining tashqi savdo hisobotida ham O'zbekiston dekabr oyida umuman gaz sotmagani aks etgan. Lekin Xitoy bojxona qo'mitasi shu hafta bergan ma'lumotda mamlakat dekabrda O'zbekistondan 40 million dollarlik gaz import qilgani yozilgan. Demak, qaysidir tomonning statistikasi xato yoki yolg'on? Ijtimoiy tarmoqlardagi ayrim fikrlarga ko'ra, O'zbekiston hozirgidek murakkab vaziyatda aholida qo'shimcha norozilik uyg'otmaslik uchun gaz eksporti qisqargani, lekin amalda to'liq to'xtamaganini boricha aytmaslikni ma'qul ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Eksport to'xtamagani esa O'zbekistonda gaz qazib olayotgan Rossiya kompaniyalari bilan bog'liqligi haqida taxminlar bor. İkkala davlatning butun 2022 yil davomidagi gaz savdosi statistikasida ham farq bor. O'zbekiston tomoniga ko'ra, yil davomida 911 million dollarlik tabiiy yoki sun'iy gaz eksport qilingan. Xitoy tomoni esa O'zbekistondan gaz importini 1 milliard dollar deb ko'rsatgan.